Paxtakor jamoasini magniti shu qadar kuchlimi? Nega hamma qaytib keladi, ayniqsa yoshlar? Hoji Ibo, tanlanglar o'zingizlar deysiz. Biz oldinda o'ynaymiz, baribir oldinda biz o'ynamasak kim o'ynaydi endi boshqalar? Futbolchilarni individual harakat qilishini yomon ko'radi murabbiylar. Shu uyga bir kunlab yig'lab o'tirganman. Uni Paxtakor jamoamizda ham shunaqa yomon gapirishmasin-da. Jaloliddin Masharipov o'rnida o'ynaymiz deylik. Mayli, qanotida bo'lmasa ham shu asosiy winger. O'sha gol o'tkazib yuborilmaganda Paxtakor keng mosga chiqa olarmidi? Nima deb bo'lsa, o'sha o'yinchi ochko olib kelgandi. Federatsiyaga telefon qilishdi. Masalan, Vohada Paxtakor qarsida bilan kutib olishadi. Mana endi Namanganda alohida kutib olishadi. Paxtakor jamoasiga bildirilayotgan fikrlar sizlarga ta'sir qiladimi? Qizlarni ilintirishda uddaburoqsiz. Yo'q, bu tugallanmadi bu gap. Maylidan u yoq eshitilmadi. Assalomu alaykum qadrli Sports.uz YouTube kanali va sayti muxlislari. Bugun biz o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagisini e'tiboringizga havola etamiz. Ajoyib suhbat qurish uchun studiyamizga tashrif buyurgan o'zbek futbolidagi teenagerlar, ayni damdagi futbolimizdagi eng yosh yulduzlardan Hojimat Erkinov va Ibrohim Halil Yo'ldoshov. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Taklifga yo'l bilan kelgan edi uchun rahmat. Rahmat. Sizga rahmat taklif qilganingizga. Rahmat. Xo'p, agar tayyor bo'lsangiz, savollarni berishni boshlaymiz. Bu suhbat bunda qanaqadir sizlarni qiynaydigan savollar bo'lmaydi. Shunchaki akka-uka o'tirib gaplashamiz futbol haqida. Xo'p, shu har doimgidek savol. Nechanchi yil va qanday bo'lib tavallud topgansiz, sizdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Men 2001 yil 14 fevralda Sirdaryo Tiyangi shahrida tug'ilganman. Oilam, oilada oddiy oilada ota-onam, ikkita opam, ukam va men. Siz? Assalomu alaykum hammaga. Qibrayda, Dormonda tug'ilganman. Oilada 4 farzandmiz. Ota-onam bilan yashayman. Endi baribir bugungi suhbatdoshlarimiz yosh yigitlar, hayajon bor. Shuning uchun ilk daqiqalarda bu narsani unutishga harakat qilamiz. Xo'sh, boshlaymiz. Birinchi savolni endi men hozir Hojimat Erkinovga beraman. Paxtakorning traktor sozi bilan uchrashuvida zaxiradan o'yinga qo'shilib gol urdingiz va o'yinni o'zgartirib yubordingiz. Bu bunaqa debyutni o'zingiz kutganmidingiz? Xalqaro miqyosida. Men kutmagandim, faqat bitta maqsad, uje tushayotganimizda uje 2-0 bo'ldi. Shubta maqsad shu o'yinni o'zgartirib maksimal darajada shu yangi qon, nima deydi, yangi adrenalin qo'yishga shu yilda maqsad. Shu o'yinni sal tezlashtirib, shu ko'rsatmasi o'zimiz maqsadga erishdik oxiri. O'sha vaziyatda mana hisob o'zgarib, o'yin 3-2 ga o'zgardi-yu. O'sha gol o'tkazib yuborilmaganda Paxtakor keng mosga chiqa olarmidi? Nima deb bo'lsa, o'sha o'yinchi ochko olib kelgandi. Agar yutganimizda pamoyimni chiqardik lekin agarimiz. Baribir birinchi o'yin o'tkazganimizda boshqa o'yinlarga ham ta'sir qiladi deb o'ylardim. Imkoniyat katta bo'lardi. Xo'p, mana siz ham debyutingiz ham zo'r chiqdi. Nasaf bilan o'yindi. Zaxiradan tushdingiz. Siz ham xuddi shunaqa vaziyatda tushdingiz, lekin sizlar g'alabani ilib ketdingiz qarshida bo'lgan o'yinda. Buni debyutni kutganmidingiz siz ham? Umuman olganda bu mavsum juda ham yorqin boshladi deyilganlar ham. Endi debyut golni kutmagandim. O'z zaminida turib. Lekin golni juda sokin nishonladingiz. Men qarab turib edim. U har kuni bo'laradigan futbolchi. Men o'zi hayron qoldim. Juda ham sovuq qon 3-chi golni. Endi zaminida o'tirgandim. Endi tushaman deb o'yladim, lekin o'yinni bu darajada o'zgartiraman deb o'ylamadim. Tem bo'lib golni ham kutmagandim o'zim. Xo'p, ajoyib debyut bilan sizlarni tabriklaymiz. Xo'sh, endi navbatdagi savolga o'tamiz. Kingizni futboldagi va hayot yo'lingiz juda ham o'xshash. Hojimat, siz AGMKdagi qisqa faoliyatingizdan so'ng Paxtakorga qaytdingiz. Ibrohim Halil Bunyodkor jamoasidagi faoliyatidan so'ng va yana Paxtakorga qaytdi. Paxtakor jamoasining magniti shu qadar kuchlimi? Nega hamma qaytib keladi, ayniqsa yoshlar? Vaholanki, o'sha siz Bunyodkorda, siz AGMKda endi o'yinga qo'shilgan paytingiz edi. Endi asosiy tarkibga kirgan. Nima uchun Paxtakor? Bu o'zingizning tanlovingizmi yo jamoani xohishimi? Yo, endi Paxtakor O'zbekiston top klubi birinchidan. İkincidən, yaşlılığımızda biz Paxtakorda olsun bilməz. Bu yaşlılığımızda arzu qılamız, biz Paxtakorda işte. Şu Paxtakor poliyası geçip, meydan geçiş geldi. Şu birinci özümüz xoşumuz. Misal ki, mənə özüm xoşum. Yani, mənə xoca aytdı bu, top klub, Paxtakor. Paxtakor öz akademiyasından yaxşı oyunçular çıxan.
yaxshi o'yinchi masalan arenaga ketgandan keyin yaxshi o'ynashga harakat qiladi baribir. Maqsad shu, yaxshi o'ynab bu yoqda keyin qaytib kelishdi. Yaxshi tajriba orttirib qaytib keladi. O'zimizni xohishimiz emas, lekin komandani chunki arendadan anosi bor o'zini tanlov bo'lganda qolarmi deydi o'sha jamoalarda. O'zingizga tanlash huquqi berilganda. Chunki ba'zi tan olish kerak, kerakligini ham masalan sizni Vadim Karlenich Abramov kashf qildi. Sizni Mirjalol Qosimov birinchi planga olib chiqdi, baribir zaxirada maydonga tushirib bo'lsa-da, katta-katta o'yinlarda cho'chimasdan. Tanlov bo'lganda deyman-da. Tanlov bo'lganda endi o'zingizda qolgan gap bo'lsa, Hoji Ibo tanlaylar o'zingizlar deysiz. Endi Paxtakor o'tgan yilgi komanda bo'lganda, menimcha AGMK'da qolardim. Chunki sal o'yinchi konkurensiya kuchliroq edi. Endi ozgina opt yig'ib, yana o'ynab keyin mana shu yil boshidan qaytgan bo'lardim. Shu o'tgan yil tugatib boqchiman. Sizchi? Shu men ham o'tgan yil Bunyodkorda o'ynayotgan paytim. Undan oldin birinchiliga deydim Paxtakorda. U paytda lekin endi to'g'ri triumfga qilardim aslida, lekin qo'ymasdi. Endi baribir ish. Tajriba ham baribir kamroq edi. Agar Bunyodkorda u paytda endi qolgan bo'lardim, agar shu hoja aytgan, agar shunaq komanda bo'lganida. Demak, baribir Paxtakor jamoasini yetakchilari tark etgani motivatsiya beradi yoshlarga. Beradi, endi baribir. Masalan, sizga savolda, mana siz hozir ayni damda qaysi ketgan futbolchini pozitsiyasida o'ynayotganingizni o'zingiz yaxshi bilasiz Paxtakordan. Jaloliddin Masharipov fonida o'ynaymiz deylik. Mayli, qanotida bo'lmasa ham shu asosiy winger. Hujumni birinchi fazasini, ya'ni shu birinchi hujum boshlab beradigan winger. Bu mas'uliyat yuklaydimi yo bu haqida o'ylamaysizmi? Chunki solishtirishadi. Yo'q, yuklaydi, ne yuklamaydi, baribir. Biz oldinda o'ynaymiz, baribir oldinda biz o'ynamasak kim o'ynaydi endi boshqalar? Sochi zashni kelib oldinda o'ynamaydi, baribir. Biz Ibrohim Xalil o'ynaydi joy kelsa. Joy kelsa, har doim emas. İşte baribir oldinda bizdan kutishadi. Shu baribir mas'uliyat bo'ladi. Mana masalan yoshlar futbolida bir narsa bor, o'sha balki hozir bu narsa o'zgargandir. Futbolchilarni individual harakat qilishini yomon ko'radi murabbiylar. Pas, cheris pas, pas bilan o'ynaylar. Hech kim koptodan tez harakat qilmaydi degan bir termin bor-da murabbiylarda. Balki hozir boshqachadir. Ikkilarda ham shu narsa bor. To'p qizg'anish joyi kelsa. Murabbiy endi o'yinni ham har xilda, masalan, o'zini joyi bor aldashni. Lekin murabbiy aytadi, oldinda alda deydi. Navrat aldasa yaxshi biz murabbiyga. A endi orqada mana o'rtalarda, sentrlarda pas bilan chiqib ketdi. O'zini joyi, o'zini anosi bor. Hammasini aql bilan qilgan deydi, misol uchun. Shu o'rtada ham misol uchun aldash mumkin. Agar o'sha shu hamma joyi yopiq bo'lsa, agar aldasangiz 100% shu aldab keyin pas chiqib ketsa bo'ladi. Glavniysi yo'qotmaslik. To'qlayotmaslik. Yo'qotish kerak emas. Bu savol menimcha sizlarga qiziq bo'lsa kerak. Tengdoshlaringiz ko'proq bo'sh vaqtga ega sizlarga nisbatan. Deylik, mana shu kim birinchi tug'ilgan yigitlar haqida gap ketyapti. Ular birgalikda kafe, game klub, restoranlarga borishi mumkin, to'ylarga borishi mumkin. Sizlarda esa deyarli bo'sh vaqt yo'q. Ba'zida ularga havas qilasizlarmi? Har holda mashg'ulotlarda bo'lishdan ko'ra do'stlar davrasida bo'lish qiziqarliroq. Misol uchun men o'rtoqlarim bilan shu PlayStation bormaymiz-da. Misol uchun o'tirsak ham shu kech payt trenovkadan keyin kecha 8:00 9:00 o'tiramiz. Agar shu o'tirib qolsa, yig'ilib qolsa, chunki hammasi uje ishlaydi, ular ham bo'shroq emas-da. Shu endi ular havas qilish yo'q, lekin o'zimizga yoqadi. Hayot o'zingizga yoqadi. Sizda-chi? To'g'ri, endi men o'rtoqlar baribir unaqa yoshda endi baribir bo'ladi, lekin o'z me'yori bo'lish kerak. Bo'lmayman. To'g'ri, endi mana masalan chaqirib qoladi bu joylarga aylanishga. Uspet qilamiz hali hal futbol umri qisqa. Demak, o'rsin og'oyini qop ketmayapti. Agar triumfga vaqti bo'lsa, endi uzr deymiz, agar dam berib qoladi masalan komandada o'sha paytda. Hozir futbol vaqti qisqa deb baribir o'ynasak, xudo xolasi 40 gacha o'ynaylik deylik. 40 dan keyin bemalol. Aylanaveramiz hozir. Inshaalloh. O'zbekiston milliy terma jamoasi yig'inida bo'ldinglar va ikkalangiz ham jamoa tarkibida maydonga tushdinglar. Yosh bo'lishingizga qaramasdan va yaxshi o'yin o'tkazdinglar. Milliy terma jamoa libosini kiyish qanaqa hislar berar ekan?
sizlarning yoshingizda. Masalan, tajribali futbolchi buni sovuqqonroq qabul qilishi mumkin. Lekin hali kollejni hatto bitirmagan, institutga hali kirmagan bolalar uchun bu narsa baribir katta mas'uliyatda yo botib qanaqa hislar o'tadi shu damda insonda. Endi to'g'ri hammaga emas. Xudoga shukr, shu yoshda endi milliy terma jamoaga qabul qilindik. To'g'ri endi milliy terma jamoa o'z-o'zidan nomidan ma'lum. Ulkan sharaf bu kiyimni, formani kiyish katta mas'uliyat hisoblanadi chunki konkurentsiya ham kuchli. Birinchi vatan uchun o'ynayotganimiz his qilamiz-ku, shu baribir bu chetda o'ynasak orqamizda butun O'zbekiston ko'radi, baribir. Shuni his qilib o'ynaymiz-ku, shu shuni sezdim, deyman. Shu bitta o'yin o'zi qilsak ham, yutib qo'ysak ham butun xalq ko'rdi, deyman. Yutsak ham butun xalq ko'rdi, butun xalq xursand qildi, shunisini sezdim men. Sizlar haqingizda yozilayotgan kommentlarni o'qiysizlarmi? Ijtimoiy tarmoqlarda, Instagram, Telegram saytlarida, YouTube'da masalan, kommentariya. O'qib turamiz. Bu qanaqa ta'sir qiladi? Har xil ta'sir qiladi. Deylik, ta'sir rosa maqtadi. Zo'r yigit. Qanaqa kayfiyat bo'ladi? Maqtasa endi xursand bo'lasiz. O'shani teskarisi bo'lsa, negativni gaplar bo'lsa, to'g'ri. Negativ bo'lsa-chi? To'g'ri qabul qilamiz. Qilamiz, to'g'ri chiqasiz. Baribir. Endi o'ylab ko'ramiz, nima deganini. O'zimizga ham chuqurroq. Endi endi hamma gap yuragimizga yaqin olaveramiz, endi yaqin olaversak baribir. Desa bo'ladi. O'zimizni nasriyamiz. Ta'siri bor. Sizlarni futbolchilarni tanqid qilishga loyiq bo'lgan, haqli bo'lgan inson kim? Kimni tanqidini to'g'ri aytadi deb qabul qilasizmi? Murabbiyimiz birinchi. Undan tashqari, murabbiydan tashqari hayotda. Murabbiydan tashqari futbol ichida yurgan odammi de? Masalan, kim bittasini ayting. Ismini aytish kerak. Albatta. Hali bizni tanimasak ham, o'sha inson ko'radi o'zini. Va yana negativni davom ettiring. Trener Stanislav Petrovich, birinchi murabbiyimiz. Birinchi murabbiy. Birinchi murabbiy. Hali ham tanqid, tanqid degani endi yaxshi tanqid qiladi. Yaxshi ma'no. O'rgatadi, nima, qanaqa degani. Yoshligimizda trenerimiz u. O'g'lida sizlar uni. Ha, ha. Xabar olib turasizlar bundan? Ha, har olamiz. Gaplashib, ko'rishib turamiz. Xo'sh. Osiyo Chempionlar Ligasidagi o'yinlaringizni inobatga olmasa, Paxtakor jamoasidan hech kimni ko'ngli to'lgani yo'q. Aytingchi, jamoa haqida bildirilayotgan salbiy fikrlar sizlarga ham ta'sir ko'rsatadimi? Ya'ni Paxtakor haqidagi xunuk gaplarni nazarda tutyapman. O'zi shu mavzuga to'xtalib o'tishimiz shart. So'nggi paytda baribir balki eshitgan dursa-da, balki eshitmagan dursa-da, xalq orasida baribir Paxtakor jamoasiga nisbatan azgina baribir adovat bor. Nima uchun? Ayrim uchrashuvlarda penaltilarni belgilanishi, masalan, nuqul Paxtakorga to'g'ri keladi, shunaqa penaltilar. Boshqa jamoalar bilan bo'lmaydi. Masalan, Vohada Paxtakorni qarshilar bilan kutib olishadi. Mana endi Namanganda alohida kutib olishadi. Paxtakor jamoasiga bildirilayotgan fikrlar sizlarga ta'sir qiladimi? Ta'sir qiladi, конечно, endi Paxtakor forumiga tushganimizdan keyin baribir ta'sir qiladi. Paxtakorda yoshligimizdan o'sib kelamiz-ku. Bu albatta yomon ta'sir qiladi. Undan ko'rasiz o'zimiz maqtamashmasin, Paxtakor jamoamizda ham shunaqa yomon gapirishmasin, de. Penaltiga kelsak, penalti bo'lgan bo'lsa shu mavsum hali lekin nohaq qo'yilgan ko'rmadim men. Sizchi? Bu vaziyat qanaqa munosabat bildirasiz? Ta'sir qiladi, to'g'ri, lekin endi baribir salbiy gaplarni baribir endi o'z ichimizga olmaslikka harakat qilamiz. Lekin to'g'ri, o'sha oxirgi Navbahor bilan o'yinda ham muxlislar endi boshqacha ta'na qildi. O'zingiz bilasiz. Xo'sh-xo'sh. Mayli. Yo, bu tugallanmadi bu gap. Maylidan u yoqqa eshitilmadi. Ichida aytyapti. Tugallab qo'y. Mayli, u yoqqa. O'tib ketdi. Ha, bu yigitlar ham samimiy, hali yosh, shunchun. Mayli, ular ortiq qiynamaymiz. Endi qiziq savollardan ham bittasini beraman.
Tengdoshlariga, tengdoshlaringizlarga nisbatan ba'zi futbol olamida erta mashhur bo'ldinglar. Buni nimada his qilasizlar mashhurlikni? Nimada sezasiz? Nimada sezasiz? Ey, men doktor, men tanishotdi mashhur bo'lman. Qachon sezasiz shu narsa? Endi yulduzlik anusi mas'ulmi? Yo, emas, yulduzlik. Unaqa bo'lmaydi, to'g'ri? Endi baribir to'g'ri. Endi kep odamlar, masalan, muxlislar shu rasmga tushsa, baribir komanda bo'lsa ham, ozgina tanishibdi, ozgina shu o'yinimiz yoqibdi deb xursand bo'lamiz shu faqat. Mahallada mahallada gapirishadi. Yaxshi, unaqa, unaqa. Endi har bitta muxlis bitta murabbiyda endi har bitta unaqa qilishi kerak bo'ladi. Xo'p, deb qo'yaman. Hamma futbol mutaxassisi. Sizda-chi? Shu aytib o'tganimdek, paxtakor baribir komandada faxrlanamiz. Ularda endi masalan kamsitishmasu. To'g'ri. Top komandada o'ynayotganimizda. Ildi boshida ilk kashfiyotini oldim. Alhamdulillah. O'sha paytda Dubayda edik, sportda, Paxtakorda. Paxtakor bilan o'sha paytda endi federatsiyaga telefon qilishdi. Shunaqa dadangni chaqirishyapmiz. Telefon nomerini ber. Ketishlikmi dedim. Endi ko'rasan keyin dedi-da. Xo'p dedim-da, keyin dadam bilan gaplashdim-da, keyin dadam menga aytyapti, shunaqa chaqirishdi dedi. Qanaqa nominatsiya bo'ladi dedi. Keyin xo'p dedim-da, keyin rasmni tashlab yubordi, qarasam yil kashfiyoti. Qanaqa shunaqangi faxrlandimki, rasmni ko'rib mana shu faxrli deyman. Ayniqsa uni dadangiz qabul qilib olgani ikki hissa yoqilmaydi. Shunaqa bo'ldi. Hojiman, siz qaysi voqeadan so'ng futbolni tashlab ketish haqida o'ylab qolgansiz? Har qanday futbolchida baribir bo'ladi bitta krizis. Endi tashlab ketishni ko'p o'ylamaganman, lekin ta'sirli voqea bo'lgan. Shu uyga bir kunlab yig'lab o'tirganman. Shu yoshligimiz akademiyada o'tgan paytimiz bu yerda 6 yil padrash bunyodkor yutqizmaganmiz, faqat yutardik, bu ham biladi. Shu 7-chi yil uchubir yutqizganmiz, shu bilan poylasa endi u shunaqa xursand alam qilgan. Uy kelganman, shu bir xonadan chiqmasdan yig'laganman, faqat hali esimda. Shu endi trenerimiz ham yomon xafa bo'lganda indamasdan ketgandi-da, shu 6 yil yutganmiz, 7-chi yil kelib yutqizib qo'yganmiz. Keyin lekin baribir ikkinchi guruh kelganmiz, u payt Samuel Babayan ham bo'lganda, ular ham kelgandir o'yinga. Lekin ulardan keyin 3-0 yutganmiz. Shu ta'sirli bo'lgandi-da menimcha. Endi ta'sirlilar ko'p bo'lgan, u mana shu esimda turibdi hali. Mag'lubiyat uchun og'ir qabul qilasiz buni. Yo'q, endi ishonchini og'irroq qabul qilganman-da. Shu baribir bunyodkor yoshligimizda ana bo'lardi, baribir bunyodkor prinsipial. Ular bilan endi vashiy bo'lardi. Shunga faqat yutib kelganmiz, shu o'yin qanaqadir. Jonimiz berganmiz hamma, baribir tusib qo'yganmiz. Ishimiz. Sizda-chi? Endi siz aytib o'tdingiz-ku, futbol tashlab ketish to'g'risida endi o'y-xayol bo'lganmi? Bo'lgan. Eslayman, dublda o'ynayotganimni, trimovka qilayotganimni. Qaysi jamoani? Dublni, Paxtakorni. O'sha payt menimcha 3 yilcha bo'lib qoldi yo'q dublda. 3 yilcha bo'lib qoldi. Trenerimiz qattiq qo'l, baribir rus qattiq qo'l bo'ladi, ma'ruslar. Shunaqangi trenovkalarda 2-3 kun, 2-3 trenovkalarda уже o'xshamayapti-da. Ko'ryapman, o'zimda ham o'xshamayapti. Bu yerda trener ham endi baribir anaqa qilyapti, gapiryapti. Ko'nglimga qattiq og'irganman. Keyin уже 2-3 kun o'zi yoniga chaqirib ham gapirgan. Shunaqa futbolni tasha deyishgacha kelganda. Shunchalik tashagim ki shunaqa ayol bo'lgan. Endi trenerimiz shunaqa edi. Shunaqa edi-da, yurakgacha. Ana qilsa, men gapirardi-da oxirigacha. Ayol o'tirmasdi. Oxirigacha, shu harakat qilsin deb gapirardi-da. Shu
bo'ldi, yig'ishtirganda ham e'tibor urardi. Endi o'sha paytda qattiq qo'rroq edi. Endi qattiq his qilganman. Nima emas, YouTube chiqqansiz. Nima motivatsiya bergan o'sha paytda tashab ketmaslikka? Motivatsiya eng asosiysi endi futbol yaxshi ko'rishimiz edi. Hayotim. Shu futbol sholcho dam berishadi. Kech kun dam berishadi. Shu 2 kun damda uyda o'tirib qolamiz-a, baribir. Qanaqa g'alati bo'lib qolasiz-a? Endi to'g'ri, bir ikkita o'rtoqlarim, yaqin o'rtoqlarim dalda bergan, xonamga kirib necha nafar var yengemman. Eşindam. Birinchi dubl ikkalamiz kelganmizda. O'shunda. Endi futbolda bo'ladi-ku, masalan, 5 ga 5 ham kichkina anomga. Shu esimda hali ham shu bunga borib tiqishda men borib o'shanga tiqardim-da. Patka. Ha, masalan, bunga o'ynashdi-da. Masalan, o'sha payt kattalar bo'lardi bunda, masalan, ular ham bilishardi. Hozir so'rasiz boqchiman-da, shu bunga borib tiqishda men borib tiqardim-da, men bunga yordam berardi. Menga tiqishda bu kelib yordam berardi. Men muxlisiga aytib o'taman, tiqishsa degani, bu o'sha qattiq podkast, podkast, jeski bo'lib qolsa-da. Masalan, baribir. Endi payt kichkina bo'lganmiz, masalan, buni kuch yetmay qolishi mumkin, meni kuchim yetmay qolishi mumkin. Shu bir-birimizga yoshligimizdan shu yelkama-yelka qo'yib chiqqanmiz boqchiman-da. Shu kerak bo'lsa menga qiyin bo'lgan payt bu qo'ygan, bunga qiyin bo'lgan payt men qo'yganman-da. Shu ne unaqa, shu yoshligimizdan bitta krayda o'ynaganmiz, shu birga kelganmiz, dublda ham birinchi ikkalamiz kelganmiz-da. Yani Instagram'da çıkıp gitken korgan bir kişiye Lolo Pepe'ni koyuyla! Ular Lolo bulan Pepe ko! Şuraya yazıda konuşmasın değil mi? O şey çıksa koy var ağabeyiz YouTube interview'ye orası gibi. Hop, bana dostluğu hakkında çıra öyle yapla vardı. Dostluğu silahı için ne mi de sesledi şu dostluğu? En asas dostluğuydu. Şu kıyım vaziyette taşıp gitmesiydi, misal çoğun. Yaxshi kunlarda do'st birga bo'laveradi endi. Yomon kunda yomon kunda sinaladi. Shunda birga bo'lish. Mana futbolchilik davrida ko'p birga yurasizlar, ayniqsa safarlarda. O'sha safarda bo'lgan eng qiziqarli voqealardan kerak aytib bersangiz, mancha qiziq bo'ladi hozir. Qozog'iston turnirga borganmiz Sarazga. Shu kech payt urush ko'ramiz deb qo'yganmiz dedim. Voy. Urush ko'ramiz deb qo'yganmiz. Urush ko'ryapmiz. Qo'rqinchli kino. Nima? Krasnoyar. Ujus ko'rib yotdingiz. Ju ko'rib bo'ldik, deydi, 3 bo'ldi soat. Endi ujus ko'rganing odam qo'rqadi, bar. Kratos mana turibdi-da, mana turibdi. Iboga aytdim, "Ibo, chet qo'rqoqman men hozir." U ham menga qarab yotdi. Nima? O'sha payt degan aynan o'sha payt nimadir taqqir qiladi-da. Ibo, chet bo'lmayapti dedim. Xulomayman men. Ki turganmiz, kravat birlashtirib uxlaganmiz-da. Ertalab trenerimiz kirib keldi, birga quchoqlashyaptilar. Ya, men ham aytaylik. Mana menga ham esimga tushib qoldi. Krasnodardamidi? Aniq esa olmayapman. Moskva dedi-da. Mana muhim emas. Xonada o'tiribmiz. Shu ujus qo'yganiga. Ujus ko'rsatdi-da. Keyin qorong'i, xop, qona qop qorong'i. Keldi-da, ujus ko'rsatyapti, yonimda o'tiribdi telefonda-da. Endi qo'rqinch joyga kelib qoldi-da. Endi qo'rqitdi-da. Endi qo'rqdi, ikkalamiz qo'rqib, baqirib qochib ketdi-da. Xonadan qochib ketib, eshikni qulflab oldi-da. Oyog'imni qo'yganman, tavshikam qolib ketdi. Tavshikam qolib ketdi, qisilib qolgan. Yorib qo'yardi. Endi o'sha to'rt tomoni bo'lib, ocholmagan qolgan. Eşiği sindirgen sonra korku gitken mi? Kulak kaldı da. Korkutken miyiz değil mi? Korkutken de. 3'te 4'te malı. 3'te 4'te malı ucuz korkuyen miyiz değil mi? Krasnodar dedik. 3'te 4'te malı ucuz korkuyen miyiz ki bunu hemen yugurttaşı bulup kalırıp gitken. Seyitten karşıken anı olup çıkıp gitken miyiz. Bu yugurt ki tartıken hep çıkıp. Rezingi tartıken miyiz. Yokken miyiz de tartıken kop gitken bunu. Ki anı eşi tit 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 bulup süngen de eşi. Eşi süngen. Ben ibo adı bakırıyorumuz değil mi? Eşi açmıyor. İbo adı bakırıyorumuz. Tuttum madur bo'ldi bunga ifqishda ketib qoldi ishi ochamiz ochilmaydi amallab eshikni sindirib kirdik anu mana bu kartochka qo'yadigan joyi boru eshikni sindirib kirdik qarasak xulab yotibdi nazarda yuray baqvat ekanda nima aytibchikan tiqadi bo'lmiz eshikni sindirganmiz dedi hop Hojinat Erkinovni Eldor Shomurodovni agenti rasman bizni komandamizda deb e'lon qildi o'sha xorij nashriga bergan intervyusida.
Siz aynı dönemde Eldor Shomurodov basıp ötken yolu basıp ötüşü arafasında durupsuz. Çünkü bu agentliği bilen şartnameyiz bor. Doğru mu? Rejala kanaka, neçi yıldan sonra kayırdı ve şuna kayırdı, kuddu Eldor Shomurodov sengeli zinana zinana buluşu rejede bor mu, yok ki hamasını vaxt kursatadı mı? Hamasını vaxt kursatadı böyle mi? Hamas beşerada nasip kıyan kuna, bakhalası. No, hamas zinama zinama buluyordu, bakhalası, inşallah nasip kısa. Şimdi hareket, yani bitti de bu gitmiyor. Bu şartname kaçan imzalandı? Ben neçe yıllı rejige göre kanaka kelişimi bugün ortada? Uzun otken yılı gitti, martladı. Şu, bana çıkıştı de, şu kakoraki yazdılı. Bu seriyozum bulmadı de, doğru söyledi ama seriyozum bulmadı. Yani imzalıyımız, şunaka şunaka, nakvamız dedi. Ki önce vakt ottu, ottu, upayt hala bence. Ben de Kokon'da oynadım bence. Praktikörle kaçıp geliyordum, ben de Olmalık'a giderdim. Şu Olmalık'a gitken ben, Ağustos'taki şu milli terme cemağı çakırken ben, gen de Sentyabr, Noyabr'la da, Oktyabr'la da, yine yanı kıldırladı. Adam'a telefon kılıştı. Adam ettiler öyle ki. Şu vakit geçti keriz keseyle bize oylayıp koruyamız dediler de. Eğer kemeseyle bize başka agentlerim var, başka agentlerimle ulabına gəpleşemiz dediler. Ve şu anda gelişti, şu anda gəpleştik, oylayıp bana kıldık. Ve şu anda tuzduk. Kiyildi yani. Hop, demek ki kiyildi şartlama var ve bu şartlamaya kullanırken sonra plus joyen var bunu. Koşunca uzaytırılabiliyor. O'sha agent, şu O'rta Osiyo'dan ko'p futbolchilarni olib ketadigan agent Qahhor Mo'minov bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra sizga ham chiqqan shu kunlarda. Shu kunlar bunga ancha bo'ldimi? Bilmadim. Qanchadir muddat oldin. Men to'g'risini aytaman. Mana. Mana ochig'ini aytaman. Mana Qahhor akadan oldin Raul degan agent menga chiqqandi. U chiqqan vaqti dubldan endi o'sha bir anonga o'tayotgandim, Bunyodkor jamoasiga o'tayotgandim. O'sha paytda meni trenerimga endi. Men trenerim bilan maslahatlashaman, yaqinmiz. Trenerimga chiqqanimcha, Shiravul aka. Keyin o'ylab ko'ramiz degan, shu bilan baribir tuzdim, Bunyodkorga o'tgandan keyin. Baribir endi hal bo'ldi tuzish. Keyin Shiravul aka bilan tuzganimdan keyin, bir ancha muddatdan keyin, 4-5 oydan keyin Qahhor aka o'sha yana trenerimga Petrovichga chiqdi, telefon qildi. Keyin telefon Petrovich menga telefon qildi. Shunaqa Moskvadan katta agent kelyapti. Paytda uyda edim, qish payti edi, kanikuldan. Uyda edim, tayyorgarlik ko'rib tur, bordi, keldi, gaplashdik. O'sha payt tuzmoqchi edi. Endi baribir shoshilmaylik dedi, chunki agentim Raul aka edi u paytda. Onun için, atkaz kılış için ştraf sunması var idi, onu toluş gereği. Keyin, oylab ko'ramiz dedi, ular ham rozi bo'ldi, Qahhor aka xo'p dedi. Lekin, o'sha payt aytdi, o'zimiz to'laymiz, ştraf pulini o'zimizni zimmamizga olamiz, bo'ynimizga olamiz. Keyin, baribir yo'q, men uydagilar dadam bilan gaplashib, Petrovich bilan gaplashib, oylab ko'ramiz dedik-da, keyin, yana bir ikki oylardan keyin, o'sha yani geldi, yani gaplaştık, yani ciddi seriyozli gaplaştık da. Şu, özümün olaman dedi. Ben razı buldum. İmzaladık şartlama. Ve hazır, yine bitti komanda desene. Bitti, geldiniz. Bitti agentli komanda desene. Dostluğuyla ahır geçirmişsin. İkiniz meydanda yakışı tendiğin bol olasılır. Bitti kanatta oynayan yine hakkında ben ayeti bittiğiyle. Hayotda ham mana shunaqa tandem bo'lish imkoni bormi? Nima deb o'ylaysiz? Doim mana shunaqa do'stlikni oxirga tushib qolish mumkinmi? Futbol bu baribir qiyin narsa-da. Unda katta pul aylanadi. Raqobat, prinsip, joy kelsa joy uchun talash. Bu baribir katta biznes. Futbol katta biznes aslida. Oxirga saqlab qolish uddalay olaman deb o'ylaysizmi do'stlikni? Birinchi navbatda men o'ylashim bo'yicha ko'ngil toza bo'lish kerak. Ko'ngil toza bo'lsa,
saqlab qolamiz, xolasa ko'z tegmasin. O'z shunday do'stmiz, qalin do'stmiz. Hayotda ham, futbolda ham, o'z futbolda kelamiz, o'zimizga nom qo'yamiz, siyasatga deb. Hayotda ham shunday siyasatga bo'ldi. Futbolda ikki barobar desa ham bo'ladi. Ha, ikki barobar. Do'stligingiz ko'z tegmasin. Xo'sh, endi navbatdagi savol. Kelinglar ham yomon maosh olmaysizlar. Hozir kamera qarab, demaylar. Yomon maosh olmaysizlar. Bu maoshlarni qayerga ishlatasizlar? Ya'ni qaysi ma'no bu maosh kimning qo'liga boribdi? O'zingizlarga ham yoki uydagilarga ham? Ha, to'g'risini aytaman. Uydagilarga deta 60-70% uydagilarga jo'nataman, beraman. Maniki 100% uydagilarga ketadi. Shu odamga beraman, bor shu premiya olsam biz plastik yutiradi. Oyli shu plastik yutiradi. Shu premiya olsam beraman. O'zlariki o'zingga kerakmi, nimaga kerak deb so'rab aniq qilib beradilar, chunki juda odam juda qattiq qo'llar. Endi savol shundan iborat. Hozir tasavvur qilamiz. Tasavvur ishlatamiz. Har bir yili o'zingizlarni 10 yildan so'ng qanaqa jamoada, qanaqa jamoadoshlar bilan o'ynayotganingizni va qanday kayfiyatda ekanligingizni, qaysi chempionatda o'ynayotganingizni tasavvur qilasizlar. 10 yildan keyin. Hozir nechinchi yil? 2021mi? 2031 yil. Siz 29 yoshda bo'lasiz. Shunaqa bo'ladimi? 30 yosh. Futbolchining eng kuchga to'lgan payti. Eng piki. 25 ta jismona, 30 da logika, eng zo'r ishlaydigan payt. Xo'p, tasavvur qilamiz. Shu Angliyada o'ynayotganini tasavvur qilaman. Qaysi jamoa? Angliyada. Dubayda, sanchi. O'sha ligasida. Shu Angliya muxlislari, Angliyaning atmosferasi muhitda demoqchiman-da. Juda yoqadi shu Angliyani futboli. So'zi Angliyani futbolni ko'rsangiz, o'z ya'ni televizordan ko'rsangiz, stadionda o'tirgandek bo'lasiz, shu muxlislarni ya'ni baqirishida, muxlislarni masalan, oxirgi uch komandani yutayotgan bo'lsa, aytayotgan nima deydi? Ashulasidan aytishadi, ashulalar aytib oxirida shu u polida bo'lsangiz, vashe bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Shunaqa atmosferada o'ynash. Boshqa klub, boshqa misol Ispaniyadan ko'rsangiz qanaqadir unaqa emas. Shu Angliyani ko'rsangiz, shu patkatda kelib urgan, unaqa qilgan. Anu adrenalin ko'proq deb o'ylaymanda. Shu ham jo'skiroq, ham tezroq futbol. Misol uchun ofsayd bo'ldimi? Unaqa kutib o'tirmaydi, shu qo'ydi boshladi, yana ketdi, yana o'ynaydi. Muxlislar shu 1-chi minutdan kirdimi, 99-chi minut bo'lsa ham o'tiradi komandasi uchun. Qanday futbolchilar bilan jamoadoshsiz hozir tasavvurimizda? Endi 10 yildan keyin xolis. Ikkitasi bo'lsin, mana ikkitasini eshitaylik. Manchester United'ga Greenwood. Keyin Manchester United'ga Greenwood i Liverpool'ga Arnett dedi. Siz? 10 yildan keyin. 10 yildan keyin. Endi yaxshi niyat. Albatta, albatta yaxshi niyat birinchidan. Hamma niyatga bog'liq deb o'ylayman. Men ham Angliya yaxshi ko'raman. Bu yerda baribir futbol boshqacha, muxlislar, atmosfera. O'yin ham baribir boshqa chempionatlarga qaraganda top menimcha birinchi o'rinda tursa kerak futbol bo'yicha chempionat. Endi qaysi komandaligini aniq aytish kerakmi yo'q? Mana ikkita jamoadoshingiz bo'lajak. Jamoadoshim lekin shu Angliyada bitta chempionatda o'ynaymiz deb o'ylayman. Xudo xolasi. Xudo xolasi. Inshaalloh biz ham sizlarga muxlislik qilaylik o'sha chempionatda. Hozir futbolchilarimiz bilan, tinejerlarimiz bilan birgalikda kichik bir o'yin o'ynaymiz. Ularni do'stligi qay darajada va ular bir-birini qay darajada yaxshi biladi, mana kichkina sinovdan o'tkazamiz. Vaholanki shubha yo'q do'stlikka, lekin baribir bitta qani. Xo'p, men shartini tushuntirib beraman. Hozir kelinglar ko'zingizni yopib turadi. Men savol beraman. Kimni zarbasi kuchliroq? Kim o'zini zarbasini kuchliroq deb hisoblasa, o'zini ko'rsatadi. Agar sherigininki kuchliroq bo'lsa, sherigininki ko'rsatadi qo'li bilan. Va ikkalasi bir paytda savol beradi. Keyingi savolni e'lon qilmagunimizcha ko'rsatkich barmog'ini tushirish yo'q. Tushunarli o'yin shartı. Sodda, oddiy. Ertaga video chiqqanda o'zingizdan qiziqib ko'rasizlar shu joyini.
Xo'x, tayyormisan? Bo'pti, boshingiz. Ko'zlarni bekitamiz. Qay biringizning zarbangiz kuchliroq? Kim 100 metrga sprintda chaqqonroq? Qay biringiz birinchi bo'lib legionerga aylanasiz? Bu savolga endi bir-biringizni ko'rsatib, qaramay, Ibrohim xalal. Xo'p, qay biringiz qizlarni ilintirishda uddaroqroqsiz? Xo'p, kim ko'proq hazirlashadi? Kim tezroq arazlab qoladi? Kim PlayStationda kuchli? Urushib qolsangiz kim birinchi bo'lib qo'ng'iroq qiladi? Uxlaganda qay biringiz xurrak otasiz? O'ldirib yuboradi. Ichingizda kim begonalar oldida o'zini jiddiy tutadi? Men ham bo'ladi. Kimning kiyinish stili zamonaviyroq? Do'stlikdagi oqibat qay biringizda kuchliroq? Qay biringiz mas'uliyatliroqsiz? Qay biringizni maoshingiz kattaroq? Unda qilish kerak bir xilmas. Ya ko'rsatish kerak. O'zing ko'rsatvor. Hammasi uchun rahmat yigitlar, zo'r bo'ldi, gap bo'lishi mumkin, lekin svyazka ekansizlar, gap yo'q. Birortasi bir-birini qaytarmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Umuman olganda sizlar bilan intervyu tashkil qilishdan oldin o'yladik, har xil variant, endi sizlarni boshingizdan og'ritib, qiyin savollar, futbolimizdagi og'riqli muammolar deb so'rab o'tirgim kelmadi. Aka-ukadek mazza qilib gaplashib o'tirdik, umid qilaman va shuni bilan aytib o'tish kerak. Men ikkita burni baland bir qimmat mashinada keladigan bolalarni kutdim. Yo, unaqa emas. O'zimizga o'xshagan sodda jaydar o'zbek yigitlari kelishdi va bugun biz bilan mazza qilib o'tirib gaplashdi. Ulardan eshitdik, ulardan ozgina narsalar o'rgandik, do'stligiga havas qildik. Men nafaqat men, butun sportsuz jamoasi nomidan doim shunaqa samimiy, kamtar va g'alabaga chanqoq bo'lib qolishingizga tilakdoshman. Yigitlar omadingizni bersin. O'yindan keyin xudo xolisa APLda sizlarni ko'rish hammamizga nasib qilsin. So'nggi so'z o'rnida sportsuz auditoriyasi uchun tilaklar bo'lsa, marhamat. Sizlarga ham kattakon rahmat shunchalik bizga taklif qilib, hurmatimiz qilganingiz uchun. Xudo xolisa sizlarni ham omadingizni bersin, ishlaringiz rivojga bersin. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Bizni kuzatib boring, o'zingizni ehtiyot qiling.